Mana bu yerda ham kuchnya ham ikkinchi etajga chiqadigan yo'l i ikkinchi tarafi zal, bu yer ham katta zal. Mana aziz do'stlar, ikkinchi etajga ham chiqdik. Hozir birgalikda bu yerda bitta katta zal joylashgan ekan, obzor qilamiz. Men chunki har bitta uyni obzor qilyapman, polni ko'rsataman hamma yo'qni. Qanday nima? Aziz do'stlar, mana zal. Juda ham katta zal. Adashmasam bir 15 metr chiqsa kerak. 1000% podvali bor. Olib bilard xona, bilard xona. Endi o'zingiz bilasiz qanday proyekt qilishni. Joy chuqur mahalla. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, bomba hovlimizga keldik. Eng zo'r joyda joylashgan adres Samarqand shahar geofizika joy chuqur mahalladagi, ya'ni geofizika atrofidagi joy chuqur mahallasida joylashgan aziz do'stlar. 6 sotixlik, 2 etajli hovli sotilyapti aziz do'stlar. Geofizikani bilmaganlar, ya'ni joy chuqurlarini bilmaganlar, tushuntirib o'taman. Aeroport juda ham yaqin, Siyob bozor yaqin. Hamma joy yaqin xullas. Havosi balitsa ham yaqin. Zo'r joyda joylashgan zo'r mahalla xullas. Aziz do'stlar, joy chuqur mahalla. Ikkita eshik, mana operator ko'rsating. Narxi 85 ming dollar dogovorni aziz do'stlar. Uyning egasini albatta nomerini kommentariyada qo'yamiz. O'zingiz telefon qilib dogovor qilishingiz mumkin yoki biz orqali kelib dogovor qilishingiz ham mumkin. Xullas, mana bu ikkita eshik, mana operator ko'rsating, mana ko'cha tomon. Birinchi eshigimiz u tarafda, ikki tarafdan kirsa bo'ladi. I mana bu yerda. Aeroport deganim sababi yangi aeroport qurildi, mana qurib bo'rildi. Turistik gord bo'lyapti Samarqand. Shuning uchun gostinitsa qilsangiz ham zo'r joyda joylashgan. Domashni gostinitsa qilsangiz ham bo'ladi. Hozir birgalikda ichkarini ko'rsatamiz. Ketdik operator. Xulosa aziz do'stlar, mana bu yerda ham kuchnya, ham ikkinchi etajga chiqadigan yo'l, ikkinchi tarafi zal, bu yer ham katta zal. Ko'rib turganingizda hozir birma-bir sizlarga tanishtirib o'taman. Xullas, mana bu kuchnya, xullas. Aziz do'stlar, mana birinchi kuchnyaga kirdik. Kuchnya orqali shunday ikkinchi etajga chiqib ketish mumkin. Endi bu yerni bular kuchnya shu yerni qilgan. Agar xohlasangiz boshqa joyga ko'chirishingiz ham mumkin. Xullas, ikkinchi etajga chiqish yo'li. Birgalikda hozir ikkinchi etajga ham chiqamiz. Aziz do'stlar, ikkinchi etajga ham chiqdik. Hozir birgalikda bu yerda bitta katta zal joylashgan ekan, obzor qilamiz. Men chunki har bitta uyni obzor qilyapman, polni ko'rsataman hamma yo'qni. Qanday nima? Yashiradigan sirimiz yo'q, ketdik. Mana aziz do'stlar, ikkinchi etajga ham chiqdik. Katta zal joylashgan va deraza, ikkinchi etajimizda deraza. I mana bu yerda spalni desak ham bo'ladi. Mana bu yerda bitta spalni joylashgan. Ko'rishingiz mumkin, bu ham deraza tomoni bor. Skvazmoy planirovka. Olar DSP bilan DSP qilingan xullas. Hozir birgalikda aziz do'stlar, pastga tushamiz, hozir zal bilan tanishamiz, ketdik. Ikkinchi etaj bo'ldi. Aziz do'stlar, ikkinchi etajni ham obzorini bo'ldik, hozir birgalikda zalga kiramiz. Aziz do'stlar, mana zal. Juda ham katta zal. Adashmasam bir 15 metr chiqsa kerak. Mana shu zalimizni aziz do'stlar, boshdan o'sha главный eshik darvozadan mana shu yergacha shkafgacha tagi podval. Yerga endi kira olmaymiz chunki ustiga gilam-plan qilgan ekanlar, kira olmaymiz. Ana shuncha podval ham bor. Bilarni stol, milarni stol qilishingiz ham mumkin, kovlab o'tirmang, tayyor. Zaldan chiqamiz endi. Hozir birgalikda aziz do'stlar, mana chiqdik zaldan, zalning yoniga mana bu boyagi zalning derazasi, biz teras ketamiz. Juda ham katta obyom. Mana shu yerdan kiriladi, xullas. Endi shuncha narsani olmaydiyapman. Podval bor, xullas. 1000% podvali bor. Olib bilard xona, bilard xona. Endi o'zingiz bilasiz qanday proyekt qilish. Juda ham zo'r joyda joylashgan. Kimga kerak bo'lsa, kommentariyada nomer bor. Polibum opsiyonida ham terasgadan chiqamiz. O'zi hovliga bir nazar qilamiz. Mana aziz do'stlar, hovliga ham chiqyapmiz. 6 sotuvli. Gelos, meyva, hammasi bor. Ko'rib turganingizdek. Masjid eng zo'ri, masjidni yaqin, eshitib turganingizdek. Qaytarib o'taman, 6 sotuvli adres Samarqand shahar geofizikada yaqin joy, Joychuqur mahalla. Mana aziz do'stlar, birinchi xonamizga kiramiz. Birinchi xonamizga kirdik aziz do'stlar. Xullas, ikkinchi xonamizni ham obzorni boshlaymiz hozir. Mana shu yerda kichkina xonacha, yana bitta kichik kichkina emas, xona xullas. Mana bu yerda ham spalni desak ham bo'ladi, katta bu yer ham. Obyomi juda katta. Svet, gaz, suv hammasi joyida, Wi-Fi kelgan mahallaga.
Nima kerak bo'lsa agar o'zingiz kelib, o'zingizdagi vaqt qilib, chiroyli qilib kelishsangiz bo'ladi albatta. Hozir mana deraza joylashgan bitta xonamizda, hozir bu yerdan chiqamizda ikkinchi xonamizga, ya'ni ikkinchi tarafga boramiz. Qani nima bor ekan? Hammasini obzor qilib bo'ldik mana bu tarafni. Mana bu yerdan obzorni bo'ldik aziz do'stlar, ikkita xona joylashgan ekan. Uchinchisiga uchinchisini ko'rsatamiz. Bu yer qorong'i ekan, sveti. Bu yer ham juda katta joy ekan, obyom. Bu yer ham obyom aziz do'stlar. Ko'rib turganingizdek qorong'i bo'lsa ham endi nailoch olyapmiz, harakat qilyapmiz, bilasiz, bu xonadan ham chiqamiz. Aziz do'stlar, mana hammasini obzor qilib bo'ldik. Lekni kuxnya qilgan ekanlar. Ustiga operator. Voyish bor ana. Uzun-uzun bor. Mevada qiynalmaysiz. Keyin mana bu yerini prosta garaj deyaptilar. Mana bu yer ichkari garaj. Boyagi ikkinchi eshik ko'rsatgan darvoza ko'rsatganim mana bu. İkita darvoza bo'ladi. Chotki, kimga kerak bo'lsa surishingiz biz bilan bog'laning, kommentariy apsida nomerimiz bor. Kelib o'zingiz dag'ot qilishingiz mumkin. Rahmat, sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi.